Mana, aziz obunachilar, tovuq go'shtlik qazi, mol go'shtli qazini soboldik. Hozir mana soboldik. Aziz obunachilar, mana go'zal va betakror. Hozir pishadi. Mana o'timiz yonyapti. Tandirimiz qizidi. Mana hozir solamiz. Xudo xohlasa, inshaalloh pishadi mana. Tandirimiz вообще zo'r qizidi, ko'z tegmasin. Mana olovlari haliyam bor, mana cho'qilari turibdi. Aziz obunachilar, halol va toza go'shtlardan qilinadi. Mana tandirimiz qizidi, cho'qilari bo'ldi уже. Xudo xohlasa, inshaalloh solamiz, pishadi mana. Tovuqlarimiz ham tayyor. Mol go'shtilik qazi, tovuq go'shtli qazlarimiz tayyor. Aziz obunachilar, заказ lar bo'lsa, bemalol qilaverasizlar. Xudo xohlasa, inshaalloh zo'r bo'lib pishadi. Inshaalloh, inshaalloh pishganini ham ko'rsataman.